Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan trading orqali 3 oydan 6 oygacha kiritgan pulingizni 2x dan 3x gacha qanaqa qilib ko'paytirsa bo'ladi, shuni ko'rib chiqamiz. Yokida trading orqali qanaqa qilib daromad topsa bo'ladi, shu narsalarni to'liq ko'rib chiqamiz. Trading orqali sizga daromad qilishga na tanish bilish, na katta sarmoya, yokida ko'proq tajriba, yokida qaysidir oylikdan oylikka ishlash sizga kerak bo'lmaydi. Shu narsalarni hozir biz siz bilan qadamma-qadam ko'rib chiqamiz ketma-ketlikda. Avvalambor o'zimni tanishtiradigan bo'lsam, mani ismim Ahmed Karimov, 7 yillik tajribaga ega treyder va investorman va o'ylaymanki, bu narsalarni sizga qadamma-qadam aytib berishga haqliman. Chunki 7 yillik bosqichma-bosqich o'tib kelgan xatolarimni, kamchiliklarimni, muvaffaqiyatsizga uchragan yo'llarimni sizlarga yetkazib beraman va keyinchalik siz ham bu yo'llarda keladigan vaqtida qoqilmaslik uchun sizga katta foyda bo'ladi. Xo'p, trading sohasi orqali men nimalarga erishdim? Birinchi million dollarimni 22 yoshimda topganman. Buni tarixini ham sizga hozir birma-ketin aytib beraman. Birinchi navbatda men oilamni xursand qildim. Moliyaviy va shaxsiy erkinlikka erishdim. O'zimga Mers avtomashinasini sotib oldim. Toshkent shahariga ko'chib keldim. Toshkent shaharidan ofis oldim. Toshkent shaharidan uy sotib oldim. Shu soha orqali men har yil 2 marta, 3 marta chet el sayohatlarini qilaman. Oilamni xursand qilaman. Oilamga sovg'a beraman. Misol uchun eng yaqin qilgan sovg'alarim oyimga avtomobil sovg'a qildim. Oyim bilan birgalikda umra safarlariga borib keldim. Oila a'zolarimni faqat xursand qilaman. Bunga keladigan bo'lsak, buni hammasiga sababchi pul. Va pulni biza qanaqa qilib bor pulimizni 2x dan 3x gacha ko'paytirishimiz kerak, 3 oydan 6 oygacha shu ketma-ketlikni sizlarga hozir ko'rib chiqamiz. Yokida sizga katta sarmoya bo'lmasa, 0 dan qanaqa qilib million dollargacha chiqsa bo'ladi, hattoki shu narsalarni ham ko'rib chiqamiz. Ya'ni trading sohasi faqat boylar uchun, pul ko'plar uchun degani emas. Buni 0 dan sizga bilim bo'ladigan bo'lsa, shu soha orqali siz daromad topishni boshlaysiz va o'sha kichkina daromadni birma-ketin 2x, 3x ko'tarib borsangiz, xudo xolasa 1 yildan 2 yilgacha yaxshi natijalarga erishsa bo'ladi. Ko'pchilikda savol tug'ilishi mumkin, qanaqa qilib siz birinchi million dollaringizni 22 yoshingizda topdingiz? Qisqacha bo'lsa-da sizga o'z tariximni aytib beraman. Birinchi navbatda 2021-yilda Toshkent shahriga ko'chib keldim va mani uyim yo'q edi. Men kvartirada turgandim va o'sha kvartirada esimda 800 dollarga arenda to'lardim. Olmazor City edi. Va u yerda men trade qilishni boshladim. O'zimni prop kompaniyalar bor, prop kompaniyalarda investitsiya boshqardim va kapitalim unchalik katta emas edi. Va birin-ketin men savdo qilishni boshladim. Nima uchun o'zi Toshkentga kelgandim? Shaxsiy rivojlanish uchun bu yerda networking zo'r edi. Xo'p, undan keyin savdo qilishni boshladim va menga uyni arendaga bergan o'sha uyni egasi bir kun keldi oldimga. Ahmed, nima ish qilasan? Nima bu grafiklar? Qanaqa qilib daromad qilasan? Nima bu o'zi? Deganda men tushuntirib berdim. Biza treyder biza, ya'ni xalqaro moliya bozorida savdo qilamiz. Aksiyalar bor, kriptovalyutalar bor, valyutalar bilan savdo qilishimizni tushuntirdim va oylik daromadimni statistika ko'rinishida ko'rsatdim. Chunki men 2019 Forexga kirib kelgan bo'lsam, 2018-yil bu sohani aksiyalar bilan boshlaganman, 2019-yil Forexga o'tganman. Va o'sha Forexdagi 2 yillik, 1 yillik natijalarni ko'rsatgandan keyin oyiga 10%, 15%, 5%, 1 yillik, 2 yillik natijalarni ko'rsatgandan keyin shunaqa daromad topsa bo'lishini ko'rib, juda ham hayron qoldi va menga investitsiya kiritishga qaror qildi. Qaror qildi. Va menga birinchi investitsiyasi uni 100 ming dollar bo'ldi. Ya'ni u uyni xo'jayini xuddi shunaqa passiv daromad ko'rar ekan. Ya'ni passiv daromad nima? Uylarni, ya'ni o'zini bor pulini uylarga investitsiya kiritgan, 3 ta, 4 ta, 5 ta investitsiya kiritgan, ya'ni har oy undan pul oladi. Oddiy misol, men yashayotgan uy ham minimum 120 ming dollar edi. Lekin men unga oyiga 800 dollar to'lardim. Endi hisoblab ko'ring, 120 ming dollar 800 dollar hattoki 1% ham emas. Ammo unga 5%, 10% foydani ko'rsatgandan keyin u to'xtagan. Men ham bu sohadan daromad qilsam bo'ladimi, senga investitsiya kiritsam bo'ladimi degan taklif bilan chiqdim. Men ha, menga isboting bormi degan vaqtda men natijamni ko'rsatdim. Ya'ni statistikamni ko'rsatdim. Bu esa bilim bilan keladi. Xo'p, ya'ni demoqchi bo'lganimki, bilim bo'lsa, natijani ko'rsangiz, sizga o'zi investorlar keladi, ya'ni bu sohadan non topsa bo'ladi. Va birinchi investitsiyasi 100 ming dollar bo'ldi. Va 100 ming dollar investitsiya kiritgandan keyin men uni 2-3 oyning ichida ko'rsatdim, ya'ni 10%, 20%, 30% уже 100 minglik счёт ni 140 ming, 130 mingga chiqardim. U keyin bu natijani ko'rgandan keyin menga o'sha bitta investorim, o'zim bir marta investor bilan ishlaganman va o'sha 500 ming dollar investitsiya kiritdi. Va o'sha 500 ming dollarni men 1,5 yil ichida 600 ming dollar daromad qildim. Ya'ni 110%. Ya'ni hisobimiz 1 million 100 ming so'mga yaqinlashdi, undan ham o'tib ketdi va o'shanda men o'zimni u bilan shartnomamni to'xtatdim. Ya'ni 50%ini unga berdim, 50%ini o'zimga oldim. Agar bo'ldi, biz kelishdik, siz ham mendan rozimi, men rozi, san rozi, bo'ldi. O'shanda keyin mani shaxsiy kapitalim bo'ldi. Shaxsiy kapitalim 300 ming dollar. Yana o'zimni bizneslarimdan, barcha bizneslarimdan hammasi tradingga o'rgandim. 400 ming dollar, 400 ming, 500 ming dollar atrofida o'zimni shaxsiy depozitimni qurdim va 2023 yilgacha kelib man o'zimni shaxsiy 1 million dollarimni ishlab topdim. Mana man skrinshotini qo'yaman, ko'rishinglar mumkin. Va o'sha 500 ming depozit qilib, mana 500 ming dollar daromad qilganman, 1 million dollar kapitalga ega bo'lganman. Buni mana statement ko'rinishida ham hozirgacha ham olib qo'yaman. Ya'ni noldan shu soha orqali, bilim orqali man birinchi 1 million dollarimni topganman. Qisqacha bo'lsa-da, mani tariximni bilib oldinglar. Bu aslida juda ham oson bo'lmagan. Birinchi navbatda boshida yo'qotishlar bo'lgan. Keyinchalik mana sekin-sekin umumiy hisobda birinchi million dollarimni topishga 3 yildan 4 yilgacha vaqt ketdi. Ya'ni hammasi oson emas. Ya'ni bu сразу boyib ketish degan sohasi emas. Hozirgi kunda O'zbekistonda ko'radigan bo'lsak, O'zbekistonda juda ham ko'p qavs ichidagi, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi treyderlar ko'payib ketdi. Ya'ni bu sohani сразу millioner bo'lib ketasan, boyib ketasan degan ko'rsatib berdi. Yo'q, aslida bu ham, bu soha orqali milliongacha ham chiqsa bo'ladi, yaxshi kapitalni boshqarsa bo'ladi, yaxshi yashasa bo'ladi, yaxshi pul topsa bo'ladi, lekin сразу noldan bir oyning ichida yoki 5 oyning ichida сразу boyib ketmaysiz. Nima uchun? Chunki O'zbekistonda juda ko'pchilik bu narsani noto'g'ri targ'ib qilyapti. Ya'ni turli xil разгон ga o'xshagan счёт larni, ya'ni kichkina summadan, 5000 dollardan 100 ming dollarni ko'rsatishyapti, 100 ming dollarni million dollar, hattoki bir 400, 500 ming dollarni million dollargacha ham. Bunaqasi bo'lishi mumkin emas, lekin ketma ketlikda bilim olsa, hammasiga erishsa bo'ladi. Mana man noldan erishdim natijagacha, lekin uni ichida necha yil vaqt, necha yil sabr, necha yil xatoliklar и oxiri bo'ldi. Lekin ular shunaqa narsani O'zbekistonda ko'rsatib berishyaptiki, trading shunday kirasan, bo'ldi, millioner bo'lib ketasan. Yo'q, bu siz o'ylaganchalik oson emas yokida kichkina 100 dollar, 200 dollarni million dollar qilsa bo'ladigan soha emas. Bu sohadan million dollar ishlasa bo'ladi, lekin сразу emas. O'zbekistonda bu sohani qanaqa qilib qoralashdi? Shunaqangi qo'shtirnoq ostidagi treyderlar chiqishdi. Bu sohani oson, mana shu kichkina summa bilan katta daromad qilsa bo'ladi deb ko'rsatishdi, turli xil mashinalarni ko'rsatishdi, хайп qilishdi, piar qilishdi. Va asosiy maqsad bu yerda nima? Bu yerda kurs sotish, ya'ni kurs sotib soqqa qilish. Oddiy misol, 1000 dollardan 10 kishiga kurs sotsa, 10 ming dollari bor, 100 kishiga kurs sotsa, 100 ming dollari bor. Ya'ni asosiy maqsad kursdan soqqa qilishdi. Xo'p, bu sohani aslida kimdan o'rganish kerak? Aslida siz bu sohani ustozdan o'rganishingiz kerak, lekin u ustozni aslida ko'rishingiz kerak. Qani bu treyder o'sha xalqaro moliya bozoridan, ya'ni trading orqali natija topyaptimi, yo'qmi? Ya'ni man sizga hozir oldin aytganimdek, uni statistikasi bo'lishi kerak. Oddiy misol, manga investitsiya qilish uchun man unga bir yillik, 2 yillik statementlarimni ko'rsatdimmi? Siz ham borgan vaqtingiz, man shu sohadan o'rganmoqchiman, lekin shu sohadan pul topasizmi, yo'qmi, siz haqiqiy treydermisiz, yo'qmi degan savolni berasiz. O'ziga ishongan treyder ha, man mana deb o'zini portfelini yoki statistikasini ko'rsatib berish kerak. A ular hozirda emotsiyani sotadi. Borgan odam ha, bu значит noldan mana 100, 200 dollarni ko'rsatishadi, yolg'on счёт larni. Ha, ishonishadiki, mana million, shu 100 dollar, 200 dollar bilan ko'p pul topishdi, mana uy olishdi, moshina olishdi. Emotsiya bilan borishadida, kurslarni sotib olishadi. A u kurslarni sotib olgandan keyin bu treyder o'zi mana shu sohadan, trading sohasi orqali non topmagan, kislorod topmagan, qanaqa qilib shogirdlariga non topishni o'rgatadi? Va chiqadi kursni bitirgandan keyin u shogird natija qilolmaydi, bo'ldi, treyder u, hamma treyderlar мошенник, hamma treyderlar лохотрон, trading o'zi лохотрон. Trading qanaqasiga лохотрон bo'lishi mumkin? Xalqaro moliya bozorida bir kundan 9 trilliondan 10 trillion dollargacha ham hozirgi kunda оборот bo'ladi. Yer yuzidagi barcha davlatlarning 90% kapitali оборот bo'ladigan bozor, aksiya bozori, fond bozori, o'sha forex bozori, xomashyo bozori, kripto bozori bizani o'zbeklar uchun лохотрон deb o'ylashadi. Ya'ni bularni barchasiga mana shu мошенник, инфоцыган treyderlar, ya'ni qo'shtirnoq ostidagi treyderlar sababchi bo'ladi. Mayli, endi keling, mavzudan anchagina chetlashdik. Ya'ni man o'zim tariximni, hozirgi O'zbekistonda bo'layotgan trading sohasi haqida qisqacha ma'lumotlarni berib o'tdim. Endi o'zimizni asosiy mavzuga qaytadigan bo'lsak, keling, endi nafaqat trading, O'zbekistonda o'sha qaysi sohalar orqali daromad qilsa bo'ladi, ya'ni pul topsa bo'ladi? Ya'ni sohalar bor, yo'nalishlar bor, bizneslar bor, o'shani birma ketin ko'rib chiqamiz va sizlarga qadamlarni aytib chiqaman. Keling, sizni 5000, 10 000 dollar pulingiz bor, offlayn bizneslar haqida gapiradigan bo'lsak, siz kafe ochishingiz mumkin, to'g'rimi? Yoki qanaqadir kichkina restoran yokida kiyim kechak bilan oldi sotdi qilishingiz mumkin, to'g'rimi? Endi bularni olib qaraydigan bo'lsak, birinchi navbatda O'zbekistonda nima? Siz bitta biznes qildingizmi? Bitta biznes qilgandan keyin, agarda o'sha biznesingiz rivojlansa, сразу sizga konkurent paydo bo'ladi. Masalan, chet elda siz bitta biznes ochdingiz, o'sha biznes rivojlanyaptimi, o'sha biznesga aloqador keyingi bitta biznesni ochadi boshqa biror kishi. Ya'ni sizni biznesingiz ko'tarilsa, buni ham biznes ko'tarilishini bilgan holatda o'shanga o'xshash, unga, bu biznesingizga yordam beradigan biznes ochadi. A bizada qanaqa? Siz bitta biznes ochdingizmi, avtomatik o'shanga o'xshash biznes ochib qo'yishadi, bo'ldi, konkret narxlarni sindirib tashlaydi, konkurent kuchli. Ya'ni oddiy misol, bularni riski ham bo'lishi mumkin. 5000, 10 000 dollar bilan keling, siz Xitoydan, ko'pchilik Xitoydan tovar olib keladi, Xitoydan tovar olib kirdingiz, keyin magazin ochdingiz. Birinchi navbatda magazin ochsangiz, Abu Sahiyda ochasizmi, bozorda ochasizmi yokida turli xil magazinlarda ochasizmi, lekin siz ana shu 5000, 10 000 dollar bilan faqatgina bitta magazin ochsangiz bo'ladi. Ya'ni siz сеть qila olmaysiz, filiallarni ocha olmaysiz, chunki sizni sarmoyangiz kam: 5000, 10 000 dollar, deylik, 15 000 dollar. Odamlar O'zbekistonda shunchalik darajada dangasaki, sizni kiyimingiz yoqqan taqdirda ham bu nuqtadan u nuqtagacha borgisi kelmaydi. Agarda sizni magaziningiz o'sha yashab turgan territoriyada, mahallada bo'ladigan bo'lsa, borishi mumkin, lekin sizni kiyimingizni olish uchun o'sha sizni ochgan bozoringizga yoki magaziningizga bormaydi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, bu kafe yoki restoran. Deylik, sizni pulingiz bor, siz restoran ochmoqchisiz, to'g'ri, bu ham yaxshi biznes bo'lishi mumkin, lekin restoran yoki kafe ochish uchun sizga katta tajriba bo'lishi kerak. Biz sizga aytdik, tajribasiz, ya'ni bizneslarni ko'rib chiqamiz deganmiz, to'g'rimi? Bunga sizga katta tajriba bo'lishi kerak, ya'ni sistemani qurib bilishingiz kerak, tizimni yo'naltirib borishingiz kerak, ya'ni xodimlarni boshqara bilishingiz kerak, juda katta tajriba bo'lishi kerak. И kamida restoran va kafelarni statistikasini olib qaraydigan bo'lsak, yangi ochilgan kafe va restoranlarni 90% bankrot bo'lib ketishgan. Endi keling, siz bilan qisqacha mana shu bizneslar haqida aytib o'tdik, ularni riski haqida aytib o'tdik. Endi bitta sohani tanlaymiz, ya'ni yo'nalishni. Qani, u sohani ko'rib chiqamiz. Deylik, SMMщик. Oddiy misol, man SMM mutaxassisimga oyiga 1000 dollardan 2000 dollargacha pul beraman. Yosh, to'g'ri, ishlarni qiladi, boshqa qiladi. Ya'ni siz unda qanaqa bo'lasiz? Bunda ham siz tajribangiz bo'lsa, bemalol oyiga 1000, 2000 dollar bitta mijozingizni o'zidan ishlashingiz mumkin. Lekin keling, buni risklarini ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda sohani o'rganasiz, bu любой sohada o'rganish kerak, mayli. Ikkinchisi, sizda konkurent juda ham ko'p, sizda konkurent juda ham ko'p bo'ladi. Va uchinchisi nima? Uchinchisi, o'sha mijoz tanlagandan keyin siz u bilan har doim videoga olishingiz kerak, Instagramga joylashingiz kerak, u kelgan degan vaqtda borishingiz kerak. Ya'ni sizni ustingizda xo'jayin bo'ladi. Sizni masalan, ertalab soat 8da syomka qilinadi, mana bu vaqtgachami borib syomka qilib berasiz. Ya'ni sizga o'zizni erkin, ya'ni shaxsiy erkinlik deylik, ha, shaxsiy erkinlik deganda o'shani o'zizni vaqtingiz bo'lmaydi, ya'ni rejim asosida ishlashga bo'lasiz, ya'ni ustingizda yana bitta boshliq o'tirganday bo'ladi. To'g'ri, siz xizmatingizni sotyapsiz, lekin xizmatiga u pul to'layaptimi, siz uni aytgan vaqtda borishingiz kerak, aytgan ishini qilishingiz kerak. Ya'ni bu bizaga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni biza beshta qadamma qadamda o'sha xo'jayinsiz yokida oylikdan oylik kutishsiz. Ya'ni bunda ham aynan o'sha oylikdan oylikni kutasiz. Masalan, har oy sizga pul berish kerakmi, sizga har oyni 10 chислasiga pul beradi va siz uni kutishingizga to'g'ri keladi. Ya'ni siz ham oylikdan oylikka yashaydigan bo'lasiz, ham sizni ustingizda kontrolga bir kishi turgan bo'ladi. Endi yana bitta yo'nalishlardan biri ishlab chiqarishni aytamiz. Ishlab chiqarsa bo'ladimi? Masalan, 5000, 10 000 dollar pulingiz bor deylik. O'zi 5000, 10 000 dollar bilan bitta mahsulotni O'zbekistonda ishlab chiqarish bu katta xato deylik. Ha, keling, ishlab chiqardik, salfetka yokida qanaqadir kichkina turdagi perchatka deylik, mahsulotlarni ishlab chiqarishni boshladingiz, to'g'rimi? Lekin O'zbekistonda har qanday ishlab chiqarishni gegemonlari bo'ladi, ya'ni akulalar bo'ladi. Ular sizni bu sohadan, bu biznesdan chiqarib yuborishadi, chunki ular bozorni egallab bo'lishgan. Deylik, siz 5000, 10 000 dollar bilan boshladingiz, normal salfetka ishlab chiqaryapsiz deylik, klient topdingiz, o'sha salfetkani yetkazib berdingiz. Lekin bu biznes rivojlanishi uchun siz ko'proq klient topishingiz kerak. Klientni ham topdingiz deylik, siz masalan, deylik, количество da 10 000 ta количество chiqarib beryapsiz, a ikkinchi topgan klientingiz sizga "Manga 50 000 количество kerak" desa, ishlab chiqaradigan texnikangiz ulgurmay qoladi va siz u mijozlarni yo'qotishingizga to'g'ri keladi. Ya'ni kichik rivojlanish zo'r bo'lmaydi va sekin sekin bu biznesdan ham siz chiqib ketishingizga to'g'ri keladi. Umumiy olib qaraganda, bunga o'xshash biznes va sohalar juda ham ko'p dedik biza. Masalan, Xitoydan yokida Turkiyadan. Tovar yoki kiyim kechak olib kelib sotish dedik, to'g'rimi? Yokida logistika, to'g'rimi? Logistika yokida SMMchilikni aytdik. Ya'ni bunga o'xshagan sohalar juda ham ko'p, lekin hammasi birinchi navbatda ayrimlariga katta sarmoya kerak bo'ladi, ayrimlariga katta sarmoya kerak bo'lmasa ham oylikdan oylikka ishlaysiz, ayrimlariga sizga rejimiz bo'lmaydi, ustida xo'jayin bo'ladi, shaxsiy erkinlik bo'lmaydi, to'g'rimi? Shunga o'xshagan muammolar bo'ladi. Endi keling, siz bilan oylikdan oyliksiz, hech qanaqangi xo'jayinsiz yokida hech qanaqangi katta sarmoyasiz noldan qanaqa qilib daromad topish, ya'ni pul topish va topgan daromadingizni har 3 oydan 6 oygacha 2x dan 3x gacha ko'paytirish yo'lini ko'rib chiqamiz. Bu aynan trading. Tradingni birinchi navbatda mani kirganimga ham asosiy sabab bu shaxsiy erkinlik va moliyaviy erkinlik. Man treyderman. Man xoh uyda bo'lay, xoh chet elda bo'lay, xoh sayohatda bo'lay, xoh ofisda bo'lay, bitta telefonim, hozirgi kunda bitta telefon bo'lsa bo'ldi. Bitta telefonim bilan savdo qilib, daromad qilib ketaman. Ya'ni menda shaxsiy erkinlik bor. Hech kim meni boshqarmaydi. Men xohlagan vaqtim uyg'onaman, xohlagan vaqtim oilam bilan dam olaman, hech kim menga buyruq bermaydi va pulimni o'zim boshqaraman. Hech kimdan oylikdan oylikka kutib o'tirmayman, qachon menga oylik berishar ekan deb. Bu sohada aynan kirishimga sabab ham shu bo'lgan va undan keyingi sabab bu sarmoyaga katta sarmoya kerak emas. Bu biznesga katta sarmoya kerak emas, 100 ming, 200 ming dollar. Ya'ni sizni qancha pulingiz bo'ladigan bo'lsa, o'shancha pulga qarab siz daromad topishni boshlaysiz. Keling, sizni 1000 dollar pulingiz bormi? Oyiga bemalol 10, 20, 30 foizgacha ham topsa bo'ladi. Keling, sizni 10 ming dollaringiz bormi? Xuddi shuncha. Keling, sizni million dollaringiz bormi? Bemalol 10%, 20% topsa bo'ladi. Oddiy misol, 10 ming dollar pulingiz bor. Masalan, u biznesni boshladingizda, unga ko'rdik, katta sarmoya kerak bo'lar ekan yokida oylikdan oylikka boshqa. Bunga 10 mingni tiqib olsangiz bo'ldi, o'sha 10 mingni o'zingiz boshqarasiz. Oyiga 1000, 2000, 3000 dollar keltiryaptimi? Bu degani zo'r. 30% dan topdingiz, 3 oyga qancha bo'ladi? 90% bor. Ya'ni oddiy misol 10 mingdan 9000 dollar ishlasa bo'ladi. Keling, 20% dan topdingiz, 6 oyda qancha bo'ladi? To'g'rimi? Ya'ni keyinchalik o'zi tajribangiz bo'lgandan keyin, to'g'ri, bu sohada ham pulni tez ko'paytirish yo'llari bor. Masalan, разгон deyishdi boshqa. O'sha разгон ni ham o'zi to'g'ri olib borsa bo'ladi. Ya'ni sizni deylik, boshida boshlashdan 1000 dollar, 2000 dollar yokida 10 ming dollar pulingiz yo'q. 300 dollar, 500 dollar любой kishi hozir topib biladi bu kunda. Ya'ni 2-3 oy qaysidir ishda ishladingiz, mayli yig'dingiz. O'sha 300 dollar, 500 dollarni ham har bitta savdoda, misol uchun, endi buni risk management, money managementi bor, bemalol bir oyni, 2 oyni ichiga o'sha 500 dollarni ham 500 dollar qilsa bo'ladi. Ozgina kattaroq risk qilasiz, lekin topsa bo'ladi. Lekin buni topish uchun ham nima kerak sizga? Bilim kerak. Siz bozorni analiz qilib bilishingiz kerak. To'g'rimi? Ya'ni kichkina summa bilan ham bemalol 10 dollar, 100 dollar bilan tiqsa ham pul topsa bo'ladi. Lekin keyinchalik sizga million dollar bo'ldimi, 100 ming dollar bo'ldimi, o'sha kiritgan оборот ingizga qarab, kapitalingizga qarab pul topsa bo'ladi. Ya'ni bosh og'riqlar yo'q. Hech kim sizga xo'jayin bo'lmaydi, xohlagan vaqt savdo qilasiz, bozor 24 ga 5 ishlaydi. Xohlagan vaqtingiz, xohlagan joyda pul chiqarib, oilangizga vaqt ajratsangiz bo'ladi, oilangizni ehtiyojlarini qondirsangiz bo'ladi. Tradingdan qiladigan ishingiz nima? Birinchi navbatda bu bilim olish. Ya'ni xalqaro moliya bozori dedik, 4 ga bo'linadi. O'sha xalqaro moliya bozori o'zi nimaligini bilib olish va birinchi navbatda siz o'rganishingiz kerak bo'ladigan narsa bu texnikal analiz va fundamental analiz. Ya'ni bozorni analiz qilishni o'rganishingiz kerak. Bozorni analiz qilishni o'rganganingizdan keyin siz bozorga kirasiz, aksiyalar bilan oldi sotdi qilasiz, kriptovalyutalar bilan yokida valyutalar bilan, tilla, neft, shunga o'xshagan instrumentlar bilan, xom ashyolar bilan ham bemalol savdo qilib daromad topsangiz bo'ladi. Ya'ni siz bozorni analiz qilish uchun analitik bo'lasiz, keyin savdo qilib уже treyder bo'lasiz. Ya'ni bu sohada o'sha siz ikkita narsani, fundamental va texnik analizni o'rgandingizmi? Bo'ldi, sizga kerak bo'ladigan narsa bitta kompyuter, bitta telefon. Keyinchalik kompyuter ham kerak bo'lmaydi. Tajriba orttirgandan keyin bitta telefonni o'zi bilan любой joyda savdo qilib ketaverasiz. Ya'ni kompyuterni ochasiz, o'ziga vaqt ajratasiz. Keyinchalik tajribali bo'lgandan keyin bir kunga 1 soat yoki 2 soat vaqt ajratasiz, texnik analiz qilasiz, bitta instrument yoki bitta aksiya deylik, sotib olasiz. O'sha kuni narx ko'tarsa, rizqimiz bo'lsa daromad qilamiz, yokida zarar bo'lsa, zarar ham bo'lib turadi. Lekin eng muhimi, siz tajriba orttirgandan keyin, bilim olgandan keyin 10 tadan 7 ta, 8 ta, 9 ta analizlaringiz, ya'ni savdolaringiz o'xshab berishni boshlaysiz. 10% risk qildingizmi, 20-30% daromad olasiz. Misol, 10% risk qildingizmi, 20-30% daromad olasiz. Deylik, 1000 dollar pulingiz bor, 100 dollarini risk qildingiz. 100 dollarini risk qildingiz, bitta narsani sotib oldingiz. O'sha narx o'ssa, biz analitik-ku, to'g'rimi? Analiz qildik, analizimiz bo'yicha yurib berdi. 100 dollar risk qilgandik, 200-300 dollar yoki 500 dollar daromadimiz bor bitta savdoda. Kunlik foydamizni olamiz, xohlasak o'sha kun chiqaramiz, xohlasak yana qaytib reinvestitsiya qilib, o'sha kapitalimizni ko'paytirib ketaveramiz. Misol uchun, 300 dollar pulingiz bor, o'shani 50 ming dollar qilsa bo'ladi. Da bo'ladi. 300 dollarni bir kunda 50 ming dollar qilishni o'ylamang. Aslida 50 ming dollar qilsa bo'ladi. Deylik, 300 dollar pulingiz bor. Har bitta savdoyingizda 30 dollar risk qilyapsiz, 10%. 30 dollar risk qildingiz, 1:3 ishlab berdi, masalan, qilgan analiz 90 dollaringiz bor. Qo'yishingiz 390 dollar уже pulingiz bor. Endi har bitta savdoyingizga yana 10% risk qilmoqchimisiz, 39 dollar risk qilasiz. Bo'ldi, xuddi shunaqa bir oyning ichiga 10% dan risk qilsangiz, bir oyning ichiga kapitalingizni 100% ko'tarsangiz bo'ladi. Lekin bir kunda emas. 300 dollar risk keling, 600 dollar bo'ldi oyning oxirida. O'sha 600 dollaringiz keyingi oy 1200 dollar bo'ldi. 1200 dollaringiz keyingi oy 2000 dollar bo'ldi. Ya'ni bemalol bir yilni, 1,5 yil ichida, mobaynida siz pul topib, o'sha pulni reinvestitsiya qilib, оборот qilsangiz, оборот ga оборот ni urib ketaversangiz, bemalol 50 ming dollarga ham chiqarsa bo'ladi. O'zi bu sohani kimdan o'rganish kerak? Ko'rdik, O'zbekistonda juda ko'p разгон ni targ'ib qiladigan, ya'ni 100 dollardan million dollarga tezda erishib bo'ladigan, ya'ni tez boyib ketadigan soha qilib ko'rsatishdi. Lekin bu sohani qiyinchiliklari yokida sekin-sekin borishlarini, to'g'ri analiz qilishni, to'g'ri bilimlarni sizga o'rgatishmadi. Kimdan o'rganish kerak? Oldin aytganimdek, siz shu soha orqali, trading sohasi orqali hozirgacha 1 yil, 2 yil, 3 yillik statistikasini ko'rsatib beradigan, shu soha orqali daromad topib, non topib yuradigan insondan siz o'rganishingiz kerak bo'ladi. Buni qanaqa qilib deysizmi? Siz любой время borgan vaqtingiz statistikasini ko'rsatib bersa yoki ochiqchasida o'sha sohada gapirayotgan gaplari, ya'ni qilgan savdolarni ko'rgan bo'lishingiz kerak, qiladigan analizlarni ko'rishingiz kerak. Qani haqiqatdan ham o'sha analizlar orqali savdo qilyaptimi, yo'qmi? Yokida bir kunda bo'ladigan, masalan, keling, 1 million dollar bilan оборот qilyaptimi, 100 ming dollar bilan оборот qilyaptimi, to'g'ri, ya'ni 1000 dollar, 2000 dollar, 3000 dollar daromadni ko'rsatyaptimi yoki bir kunda kichkina summani 1000, 2000 dollarni 40 ming qildim, 50 ming qildim deyotganlarni ko'rsatadimi? Agarda kichkina summadan siz 1000 dollar depozit qilib, 500 dollar depozit qilib, 30 ming, 40 ming ko'rsatyaptimi, bilingki, u yolg'on. Siz to'g'ri bir kunda 1000, 2000, 3000 dollar katta kapitallardan kichkina summalarni ko'rsatayotganlarni ko'rishingiz kerak. O'sha statistika ko'rsatib berayotgan insondan siz sohani o'rganishingiz kerak bo'ladi. Misol uchun, man shu sohada 7 yildan beri shug'ullanib kelayotgan bo'lsam, shaxsan o'zimda 3 yildan beri ishlab keladigan portfellarim bor, ya'ni 3 yillik statistikam bor. Hozirgi kunda man shaxsan o'zimni pulimni оборот qilib kelaman. Оборот imdan milliondan ko'proq, 2024 yilda 4 million dollardan ortiq haqiqiy bozorga ясный счёт larda savdo qilganmiz. Hozirgi kunda ham o'zimni shaxsiy kapitalim milliondan ko'proq и har qanday shogirdim kelib mandan so'rasa, man ko'rsatib berishga tayyorman va ko'rsatib beraman va o'sha bo'yicha man o'zimni bor bilimlarimni beraman va o'sha bilimlarim bo'yicha man har doim onlayn savdo qilib kelaman, ya'ni live tradelar qilaman. Mani kuzatadigan obunachilarimni oldida o'zimni ekspertligimni, ya'ni bilimimni ko'rsataman. Haqiqiy счёт larimda o'sha o'rgatgan strategiyalarim orqali savdo qilaman, ya'ni osmondan kirmayman. Ya'ni man barchaga o'sha strategiyalarni o'rgatyapman, shogirdlarga o'sha strategiyani o'rgatyapman va o'sha strategiya orqali hammani ko'z oldida live trading qilyapman, ya'ni shu sohadan non topyapman, savdolarimni ko'rsatib beryapman. Endichi mana shogirdlarim natijalarini ko'rishingiz mumkin. Juda ko'pchilik shogirdlar chiqarganman. Manga eng ko'pida shogirdlar yangi emasda, bu sohaga anchadan beri o'qigan, qaysidir ana shunaqangi kurslarga borgan, lekin hali hamon стабильный natijasi yo'q, слив bo'lib, уже pulini yo'qotganlar, charchagan. Bu sohada anchadan beri shug'ullanib kelganlar ham zo'r analitik bo'lsa ham, lekin uni tajribasi yetmaydi, ya'ni psixologiyasi yetmaydi, ya'ni psixologiya, ya'ni bu joyda pul bor. Oddiy misol aytganimdek, bu sohada, trading sohasida 1000 dollarni bir kunda 10 ming dollar ham qilib yuborish mumkin yoki o'sha 1000 dollarni bir soatda yo'qotib yuborish ham mumkin. Bizada стабильный kerak, ya'ni o'sha psixologiya qanaqa holatda buziladi, qanaqa holatda to'g'irlanishi kerak, bozor psixologiyasi treyderni buzib yubormasligi uchun nimalar qilish kerak, bu narsani sizga kim o'rgatadi? Ustoz. Chunki bu sohada o'sha ustoz yuriydi. Masalan, bitta yo'lda ketyapti deylik, u yo'lda chiqadigan, qoqiladigan яма lar bo'ladi va o'sha яма larda ustoz tajribasidan o'tgan bo'lsa, shogirdlarga shu narsani o'rgatadiki, o'sha holatda nafsni boshqarib bilishni, psixologiyani buzmaslikni sizga tushuntirib beradi. Agarda siz borsangiz, u ustoz o'zi bu sohadan non topmagan bo'lsa, o'zi bu sohadan mana shu qiyinchiliklarni ko'rmagan bo'lsa, sizga qanaqa qilib o'rgatadi, to'g'rimi? Aynan ustozni vazifasi o'sha o'tgan qiyinchiliklarga topgan yechimini siz bilan ulashish bo'ladi. Ya'ni biz ham mana shu shogirdlarimizga o'sha psixologiya qanaqa bo'lishini, chunki bu bozorda pul bor, pul bor joyda nafs bo'ladi, o'sha nafsni qanaqa qilib контроль qilsa bo'ladi, qanaqa qilib bozorga kirsak, qanaqa qilib o'zimizni psixologiyamizni kuchaytirishimiz kerak, shu narsalarni sizga ustoz, ya'ni treyder o'rgatib beradi. Qachonki sizda tajriba bo'lsa, siz bir kishiga nimadirni o'rgatib bilasiz. Qachonki shu sohadan, bitta sohadan pul topsangiz, o'sha siz shogirdingizga pul topishni o'rgatib bilasiz. Agarda sizda hech qanaqangi tajriba bo'lmasa, siz unga hech nimani o'rgata olmaysiz. Agarda bu sohadan pul topmagan bo'lsangiz, hech kimga siz pul topishni o'rgata olmaysiz, chunki o'zingiz bilmaysiz. Shu uchun ham ustoz tanlashda hech qachon adashmanglar. Undan tashqari, trading bu hech qachon tugamaydigan kasb, ya'ni bilim juda ham ko'p. Shaxsan o'zim ham hozirgacha ham o'rganib kelaman, hozirgacha ham 100 000 dollardan ortiq o'zimni bilimimga investitsiya kiritganman. Bozor sikli o'zgaruvchan. Kecha bitta strategiya, sistema ishlab o'tirganda, bugun ishlamayapti yoki bir yildan beri bitta strategiya ishladi, hozirgi yilga ishlamaydi. Ya'ni bozor o'zgaruvchanmi, siz bilim olishdan to'xtamasligingiz kerak. Hozirda ko'pchilik joylarda borsangiz, o'sha eski klassika strategiyalar, oddiy strategiyaga qolib ketgan. Ya'ni bozor sikli o'zgaryaptimi, объем lar bilan ishlash, juda ko'p platformalar bor: Bookmap, Thinkorswim, Atas yokida Tiger Trade, shunga o'xshagan объем lar bilan ishlash, SMC, ICT, juda ko'p strategiyalar bor. Treyder barcha, professional treyder bo'laman desa, barcha strategiyalarni professional darajada o'rganish kerak, ya'ni barcha strategiyalarni bilish kerak. Ayrim joylarda, ayrim akademiyalarda borasiz, faqatgina SMCni o'rgatadi, ayrim holatlarda ayrimlar faqatgina объем bilan ishlaydi, ayrimlarki вообще klassikaga qolib ketgan. Yo'q, treydermisiz, bozor sikli qanaqa, bozor siklida qaysi sistema ishlab beryapti, qaysi strategiya ishlab beryapti, hammasini bilish kerak. Ya'ni umumiy holatda professional treyder barcha strategiyalarni o'rganishi kerak va barcha strategiyalarni biladigan treyderdan mana shu strategiyalarni o'rganib, bilim olish kerak bo'ladi. Ya'ni mani shogirdlarim orasida mana shu noldan, o'zi noldan kelgan, ya'ni shu sohani bilmaydi, shu sohani o'rganmoqchi va shu sohani o'rgandi, bizadan bilimimizni oldi, har bitta strategiyani mukammal o'rganib chiqdi va noldan 50 000 dollar, 100 000 dollargacha ham daromad qilgan shogirdlarimiz bor. Bularni ham ko'rishinglar mumkin. Ko'pchilikka bu sohada kirishga qo'rquv bo'ladi. Bu sohani o'zi o'rgansa bo'ladimi, qiyin emasmi yokida pul yo'qotib qo'ysamchi, shunga o'xshagan qo'rquvlar bo'ladi. Mana Bahodir akamiz ham, shogirdimiz, boshida shu sohada kirishga qo'rquvlari bor edi. Hozir o'zlaridan fikrlarini bilib olamiz. Assalomu alaykum, mani ismim Bahodir. Man bu sohada endi kirib keldim. To'g'risi, boshida ancha his hayajon bo'ldi, qo'rquv bo'ldi. Mani qo'limdan kelarmikin, eplab keta olarmikinman deb o'yladim. Yo'q, lekin dars mobaynida o'rgandimki, sekin sekin yana o'rganyapmiz. Strategiyalar, risklarni o'rganib, hammasini bitta mix qilib, stabil daromad qilishga harakat qilyapmiz. Hozir sohani o'rganyapsiz, sohani o'rganish jarayonidalar и ham savdo ham qiladilar, ham riskka amal qilib savdo qilyaptilar. O'zi qanaqa, sohani o'rganish siz o'ylaganchalik qiyin emas ekanmi? Agar odam o'zi o'rganishga harakat qilsa, albatta qiyin. O'shaning uchun sizlarni kompaniyanglarga keldim o'rganish uchun. Ustoz bilan o'rgansa, hammasi tez va oson bo'lar ekan. Yana ko'pchilikda, ana sizda ham boshida aytdingiz, o'zi qo'rquv bor edi, shu sohada pulimni yo'qotib qo'yishim mumkin degan qo'rquvlar bo'lgan. Hozir bizani o'sha risk bo'yicha darsliklarimizni ko'rib, sistemalarimizni ko'rib, nima deysiz, bu sohada o'zi pulni yo'qotib qo'ysa bo'ladimi, yo'qmi? Bu sohada sizni anchadan beri kuzatib kelaman, to'g'risi, foyda va zarar yonma yon yuradi deganingizga amal qilib, bu sohada foyda ham bor, endi siz aytganingizdek zarar ham bor. Shu strategiyalarga amal qilgan holda agar stabil daromadga chiqishga harakat qilsak, foyda qilsa bo'lar ekan. Ya'ni o'sha sistema bo'yicha ko'rib chiqdingizlarki, ya'ni pulini слив qilib, ya'ni umuman yo'qotib yuborish o'zi aslida imkonsiz, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Ishlaringizga omad, savdolaringizni barakasini bersin. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. И bu sohada birinchi navbatda bilim, ya'ni siz bilimni olgandan keyin, sistemani o'ziga qurgandan keyin, sizni analizlaringiz 10tadan yettitasi, sakkiztasi o'xshayotgandan keyin, o'zizga уверенный bo'lgandan keyin, har bitta savdoda siz endi kichkina emasda riskni ozgina oshirishingiz mumkin. Nima uchun? Chunki siz ishonasiz, savdolaringizni 70-80%, 90% o'xshab beryapti. 100 foizli degan strategiya yo'q. 100 foizli strategiya bor deb ko'pchilik marketing qilishadi, a borishsa, u narsani o'zi yo'q. Bozorda 100 foizli strategiya yo'q, lekin sistemani qurdingiz, 70-80%, 90% o'xshab beryaptimi, o'sha riskni oshirasiz. Ya'ni kichkina счёт lardan разгон qilib ham pul topsa bo'ladi. Ya'ni разгон qilamiz deb 100 dollarni сразу full risk qilmaymizda, u narsani o'zi bilimi bor. Ya'ni bemalol 500 dollar yoki 1000 dollar kiritib ham 10 000, 15 000, 20 000 dollargacha ham olib chiqsa bo'ladi. Lekin qisqa vaqtda emas, 1 soat, 2 soat, 1 kun, 2 oyda emas, oylar ketadi. Lekin o'sha oylar ketsa ham, endi hisoblab ko'ring. 500 dollardan, 1000 dollardan 2000, 3000, 4000 dollar, 5000 dollargacha daromad necha foiz bo'ladi. Va bitta shogirdlarimizni ko'rishingiz mumkin. Разгон bilan ishlaydigan shogirdlarimizni natijalarini ko'rib chiqishinglar mumkin. Qancha счёт bilan necha pul daromad qilganini ko'rishinglar mumkin. Xo'p, mana Umurzoq shogirdimiz bizani pro kursimizda hozirgi kunda ham o'qib kelishadi. Pro kursda faqatgina bizga savdo bo'ladi, faqat praktika bo'ladi. Bu kishi faqat разгон, разгон, разгон qilganlar, и oxirida baribir ko'proq pul yo'qotganlar, и o'sha разгон ga qiziqadilar. Bizada shunaqangi sistema borki, ya'ni full marja risk qilmasdan, oqib ketmasdan tezroq kapitalni ko'tarish, ya'ni разгон ni ham o'zi pulni yo'qotmasdan страховой ni ko'tarib olish usullari bor. O'sha narsa bo'yicha hozir savdo qilyaptilar. И natijalarni hozir ko'rib chiqamiz. Qanaqa fikrdasiz? И natijalar qanaqa? Hammasi yaxshi. Oldin ko'p minus qilardim, разгон ga qiziqib, full marja kirardim man. Martingale. Hop, mana to'g'ri разгон, to'g'ri ishlashni o'rganib oldim. Avval qanaqa edi? Разгон qilib biron natijaga erishdingizmi o'zi? Nolda desam bo'ladi. Aha. Hozirgi kunda qancha natija qildingiz? Qachon bu savdoni boshlagansiz? Man kelganimda 200 dollar depozit qilgandim. Hozir mana 307 real счёт. Qancha прибыль bo'lgan? Прибыль 200 dollar. Ya'ni 200 dollar qilib уже 220 dollar daromad qilgansiz. Qanaqa bo'ldi sistema, yaxshimi? Zo'r bo'ldi. Hammasi yaxshi. Full kirmasdan to'g'ri ishlashni o'rganib. Mana Strategiyalar qanaqa darslar? Strategiyalar shedevr. Shedevrmi? Xo'p, bizada shunaqa yo'nalish ham bor, ya'ni разгон chilar uchun pulni tezroq ko'paytirishga qiziqadiganlar, ya'ni bu kichkina счёт lar bilan tezroq kapitalni ko'paytirib beradigan usullarimiz ham bor. O'sha bo'yicha hozir savdo qilganlar mana уже 1 oy, 1,5 oy bo'lyapti, kapitallarni 100% ga ko'targanlar. Ya'ni 200 dollardan уже 200 dollardan ortiq daromad qilib qo'yganlar. Agarda siz ham разгон chi bo'lsangiz, kelib to'g'ri kapitalni ko'paytirish yo'llarini o'rgansalaringiz bo'ladi. Lekin bu kishiga ham дальше больше hozir yana o'rgatamiz. Kattaroq счёт larda kichkinaroq risk bilan ishlab, стабильный har oy 10, 20, 30% daromad qilishni o'rgatamiz. Ishlaringizga omad, savdolaringizni barakasini bersin. Yana trading sohasining afzalliklaridan biri bu joy tanlamaydi dedik, to'g'rimi? Ikkinchisi bu yosh tanlamaydi va jins tanlamaydi. Ya'ni sizni yoshingiz 16 yoshdamisiz, bu soha qanaqandir matematika, ximiya emas. Kelasiz, kompyuterni tushunsangiz bo'ldi, matematikadan ozgina yaxshi bilsangiz bo'ldi, hisob kitobni bo'ldi, savdo qilasiz. Основной siz fundamental texnik analizni o'rganing bo'ldi. Bu qiyin emas. Mana hattoki 16 yoshli shogirdim ham bo'lgan va 50 yoshli shogirdim ham bo'lgan. Juda ko'pchilik o'ylashadi, bu ayol va qizlarimizdan juda ko'p savollar keladi, ayollar o'rgansa bo'ladimi? Albatta. Albatta bu sohada aynan ayollar omadliroq bo'ladi. Oldinda aytdim, bu joyda pul bor joyda nafs bo'ladi. Nafsni контроль qilolmasdan psixologiyasi buziladi ko'pchilik erkaklarimizni. Lekin pul bor joyda ayollarimiz yaxshiroq. И psixologiyasi erkaklardan ko'ra yaxshiroq bo'ladi va pulni saqlab qolish va pulni ko'paytirish bo'yicha ayollarimiz omadliroq bo'ladi bu sohada. И mani qiz va ayol shogirdlarim ham juda ham ko'p chiqarganman. Kelinglar, sizlar bilan bittasini tanishtirib chiqaman. Uni ko'ringlar, bemalol ayollarimiz ham shu sohani o'rganib, joy tanlamaydi. Uy bekasi bo'lib, uyni o'zida bolalariga qarab vaqt ajratib, qaynonalariga vaqt ajratib, to'g'rimi? Uydagilarga vaqt ajratib, hech qanaqangi ularni xizmatini qilmasdan, boshqa ishlarga ishlab, oylikdan oylik ishlamasdan uyga o'tirib daromad qilishyapti. Uni ko'rish mumkin. Ko'pchilik ayol qizlarimizdan savol keladi, trading sohasini o'rgansam bo'ladimi, ko'p vaqt ketmaydimi, o'rganib bilamanmi degan savollar keladi. Mana birgina misol bizani Solihabonu qiz bola shogirdimizdan o'zlarini fikrlarini eshitishlaringiz mumkin. Soha haqida nima deysiz o'zi? Trading sizga qiyinchilik tug'dirdimi yoki qanaqa daromad qilsa bo'larkan, shu haqida o'zni fikringizni aytsangiz. Sohaga kirib kelishda birinchi o'rinda qiyindek tuyuladi. Misol uchun, qo'limdan kelmaydi yoki o'rganishim qiyinroq bo'ladi deb ko'pchilik o'ylaydi. Lekin birinchi o'rinda ko'proq bu sohada o'g'il bolalar ko'proq ishlaydi, lekin qizlar ko'proq bu soha haqida to'liq ma'lumotga ega emas deb o'ylayman. Lekin qizlar uchun judayam o'zlari uchun qulay soha deb hisoblayman. Sababi, misol uchun, uyda o'tirib ham aynan shu sohada ishlasa bo'ladi, analiz qilib, bilimlarni olib. Hozirda o'zingiz ishlayapsizmi? Qanaqandir qiyinchiliklar tug'dirmayaptimi? Foydangiz qanaqa? Bu yoqdan to'liq ma'lumot olib, darsliklarni tugatganimdan keyin уже счёт qilib, реальный счёт ochib, savdo qilishni boshlaganmiz. Ko'p vaqt ajratmayapsizmi yoki qiyinchilik tug'dirmayaptimi sizga? Ikkinchi soham sifatida ishlayapman, ko'p vaqt olmaydi. Ya'ni o'rganib bemalol onlayn daromad qilsa bo'ladi bu sohada Bo'ladi. qo'shimcha. Mana shunaqa fikrlar, agarda sizda ham qanaqadir qo'rquv bo'ladigan bo'lsa yoki qizlarga to'g'ri keladimi yo'qmi degan shunga o'xshasavolinglar bo'lsa, o'ylaymanki, javoblaringizni oldinglar. Rahmat, ishlaringizga omad. Juda ko'pchilik o'ylashadi, bu sohaga juda ham ko'p vaqt ajratishim kerak. Yo'q, unaqa emas. Hozirgi kunda man bor yo'g'i американский, ya'ni Nyu York sessiyalari bor. Nyu York sessiyasi kechki soat 5 dan 7 gacha bor yo'g'i 2 soat vaqt ajrataman. Bor yo'g'i 2 soat. Agarda ko'pchilik o'ylashadi, man bu sohani boshlashim mumkin, lekin unda risk bor. To'g'ri, oilasi bor. Hozir bu sohaga o'tsa, keyinchalik agarda bu sohaga uni omadi kelmasa yoki o'xshamasa, u tayyor ishdan ham ayrilishi mumkin degan qo'rquv bo'lishi mumkin. Lekin bu sohada siz boshida bilim oling, 2 soat vaqt ajratadi. Ya'ni qo'shimcha tarzda bu sohadan ham daromad qilsangiz bo'ladi. Mayli, u sohada o'z sohangiz, bankermisiz, bankda ishlaysizmi yoki qaysidir xususiy korxonada ishlaysizmi, davlat ishida ishlaysizmi, boshqa biznesingiz bormi? Qo'shimcha tarzda o'rganing. Qo'shimcha ortiqcha pulni o'zi bo'lmaydi. U sohadan o'rganing, bundan bilim oling, o'rganing, bir kunda 2 soat vaqt ajrating, bo'ldi, yetadi. 1 soat keyinchalik tajribali bo'ldingizki. Faqatgina boshida bilim olishga ozgina vaqt ko'proq ajratasiz, 3-4 soat vaqt ajratasiz, kechki vaqt ishdan keyin bilimni olib bo'lgandan keyin bo'ldi. Bemalol bir kunda 2 soat savdo qilasiz, bir kunga bitta yoki ikkita savdo qilasiz, daromadingizni olasiz, bo'ldi, chiqib ketasiz. Любой время keyinchalik tajribali bo'ldingiz, ishxonada o'tirsiz, boshqa joydan telefonda kirasiz, bitta narsani sotib olasiz, aksiya yoki boshqasi sotasiz, sotib olasiz, ozginagina vaqt ajratib daromad qilasiz. Ya'ni qo'shimcha daromad sifatida ham ishlashinglar mumkin. Va hozirgi kunda mani shogirdlarimdan ko'pchilik faqat treyder emas, professional treyder это o'ziga уверен bo'lgandan keyin faqat bor e'tiborni faqat tradingga ajratishingiz ham mumkin. Qo'shimcha sohada ishlab turib ham daromad, qo'shimcha soha sifatida buni ham qabul qilib, boshqa ishlarda ishlab, bu sohadan ham daromad qilishingiz mumkin. Va shu shogirdlarimni yana ko'rib, qo'shimcha bu sohani qo'shimcha soha sifatida ham o'rganib ishlasa bo'ladi. Misol uchun, mana Abdumalik akamiz o'zlari ham logistlar, logistika bo'lib ishlaydilar va o'zlari bu sohani chuqur o'rgangandan keyin bor yo'g'i bir kunga 2 soat yoki 3 soat uzoq vaqt ajratadilar va qo'shimcha daromad qiladilar. Abdumalik aka, soha haqida fikringiz и bizani o'rgangan strategiyalar haqida qanaqa fikr aytasiz? Sohada endi kim bu sohani qaysi darajaga qo'yishga bog'liq avvalo. Kimdir qo'shimcha daromad sifatida qo'yadi, kimdir birinchi birlamchi, ya'ni o'shandan daromad oladi. Shaxsan manda shu qo'shimcha daromad sifatida, ya'ni ikkinchi kasb desa ham bo'ladi buni. O'sha sohada man o'rganganman. Ya'ni o'sha sizni kursingizdan kelib olib, strategiyalarni hammasini, klassikani, SNR, SND, ICT, psixologiya, SMC hammasini o'rganib, o'zimiz analiz qilamiz, o'sha texnik, fundamental analizlar bilan savdoga kiramiz. Endi Ko'p vaqt ketmaydimi o'zi? Masalan, oddiy misol, boshqa sohada ishlab turib ham bunga vaqt ajratyapsizku, ko'p vaqtingizni olib qo'ymaydimi? Yo'q, ko'p vaqt olmaydi. Vaqt ajratganmiz. Bir kunda maksimum 3 soat. Endi bu ish jarayonida 3 soat, lekin o'qish vaqtida ko'proq vaqt ajratganmiz, 7-8 soatlab. To'g'ri kelganda 12 soatlab ham o'sha kompyuter oldida o'tirganmiz, именно o'rganish uchun. Ya'ni o'rgangungacha ham vaqt ajratish kerak, lekin bu sohani o'rgatgandan keyin bir kunga shu 1 soat, 2 soat savdoga vaqt ajratsangiz bo'ldi. Shunaqa. Lekin o'rgangan vaqtida haqiqatdan ham ko'proq vaqtingizni ajratasiz. Hozirda qanaqa savdolar? Savdo qilyapsizmi? Savdo, ha, savdolar yaxshi. Mana Dars jarayonida, hozir dars jarayonida ham natijalarni ko'rishinglar mumkin. Уже savdo qildik. Mana ko'rsin kamera. 100 dollarlik depozit bilan savdo qilib, real 100 счёт da общий 510 dollar profitda balanslarni yechdik. 510 dollar yechgansiz. Shunaqa yana qo'shimcha qilib aytish mumkin, bu sohada eng plyus taraflaridan biri joy, vaqt tanlamaydi. Xohlagan regionni nimasida, ya'ni time sessiyalarida, Osiyo yoki Yevropa yoki Amerika sessiyalarida xohlagan vaqt, xohlagan joydan savdo qilish mumkin, faqat bitta noutbuk bilan internet bo'lsa bo'ladi. Shunaqa. Bitta noutbuk, bitta telefon, любой joyda, uyda bo'lasizmi, ofisda bo'lasizmi, bemalol любой joyda, любой ishxonada turib ham, boshqa ishingizni qilib turib ham savdo qilib ketsangiz bo'ladi. Aka, foydalaringiz barakotli bo'lsin, dars Rahmat. ishlaringizga omad. Million rozi bo'lasizlar. Gapga rozimlar, salomat bo'ling. Ishlarga omad. Ko'pchilik menga savol beradi, shu sohaga kirganingizdan keyin nimadirdandir afsuslanganmisiz? Ha, men afsuslanganman. Bu sohaga kirganimdan keyin eng qilgan katta xatoyim. Va mani katta xatoyimda, bu oddiygina xato emasda, pullar bilan xato bo'lgan. Ya'ni man pullarimni yo'qotganman. Har bitta xatoyimga man pulim bilan javob berganman. Ya'ni man bu sohaga 2018 yil kirib kelgan bo'lsam, 2019, 2020 yilgacha, man 2019, 2020 yilgacha forexda savdo qildimmi, o'sha 1,5 yil, 2 yil mobaynida man pulimni слив qilganman, pulimni yo'qotganman. Va bunga asosiy sabab mani ustozim bo'lmaganligida. Man o'zim ingliz tilini bilganim uchun self study qilganman, YouTubedan o'rganganman, kitoblarni olganman, kimlarnidir darsliklarini ko'rganman, lekin mani ustimda ustozim bo'lmagan. Mana bu sistema o'xshab beradi, mana bu strategiya ishlaydi, psixologiya manaqa bo'lishi kerak, mana bu joyda nafsni контроль qilolmaysan, mana bunaqa контроль qil degan ustozim bo'lmagan. Va sizlarga ham o'sha narsani tavsiya bergan bo'lardimki, ustoz tanlashda birinchi navbatda e'tibor beringlar. O'sha tanlayotgan ustozinglar, ya'ni treyderlar shu sohadan haqiqatdan ham anchadan beri shug'ullanib keladimi, yo'qmi va uni statistikasi, statementlari bormi, yo'qmi, shu sohadan non topadimi, yo'qmi va uni bilimi qanaqa, qaysi strategiyalar bilan ishlaydi, hozirgi kunda qaysi ishlab beradigan strategiyalarni biladimi, yo'qmi, o'zi professional treyder, yo'qmi, shuni bilish kerak bo'ladi. И man hozirgacha juda ko'p shogirdlar chiqargan bo'lsam, 80-90% daromadda ular nafsini контроль qilishni o'rgatgan biza, qaysi strategiyalar bilan ishlashni o'rgatgan biza va umumiy hisobda 1000ga yaqin shogirdlarni chiqargan biza. Va hozirgi kunda o'sha statistikasi bo'yicha man bilan birgalikda savdo qilib kelishadi va savdolarni ko'rib chiqaman. Bir kunda umumiy holatda 300 000, 400 000 dollar, barcha shogirdlarim hisoblab chiqaman, O'zbekistonga pul kiritishadi va kiritgan pullaridan oilalariga vaqt ajratishadi, chet el sayohatlarini qilishadi, moshinalar olgan, turli xil yutuqlarga erishgan. Barchasiga sababchi bo'lgan bu, o'ylayman, to'g'ri bilim va to'g'ri yondashuv. Endi sizlar O'zbekistonda ko'rdinglar, hamma treyderlarni ko'rib chiqinglar. Nimani ko'rsatib beryapti, nima bilimlari bor, qaysi strategiya bilan ishlayapti va undan shogirdlari qanchalik darajada rozi va shogirdlari pul topyaptimi, yo'qmi. Misol uchun, mana shu sohadan non topib kelyapmanmi? Mana shu sohadan основной topadigan bor bizneslarimdan eng ko'pisi mana shu trading orqali juda ham ko'p pul topaman va man bunga 2 soatgina vaqt ajrataman. Va qolgan vaqtlarim nima? Mani qolgan vaqtim bekorga sarflamasligi uchun va ko'ryapman, O'zbekistonda qo'shtirnoq ostidagi treyderlar odamlarga emotsiya sotib, faqatgina akademiya ochib, kursdan soqqa qilishyapti, lekin ulardan chiqqan shogirdlar bu sohadan trading orqali daromad qilib bilishmayapti. Juda ko'pchiliklari pul yo'qotishyapti, uylarini yo'qotishyapti, kredit olishyapti va minusga, qarzga ham hattoki kirib ketishyapti. Man buni ko'rdim. Man nima qildim? Mani bo'sh vaqtim bor, bir kun 2 soat vaqt ajrataman. To'g'ri, оборот imga nisbatan, keling, birovga 100 000 dollar shu sohadan daromad topyapmanmi? Qolgan vaqtim, 100 000 dollarni bir kunga bo'ladigan bo'lsak, bir kuni soatlarga bo'ladigan bo'lsak, man soatiga necha pul topyapman? O'sha man vaqtimni va man sarflagan bilimimni va bilim va vaqtimni sizlarga taklif qilaman. Siz barcha treyderlarni ko'rib chiqishingiz mumkin, ularga hech qanaqangi счёт yoki statement ko'rsatib berolmaydi bo'lishi mumkin. Va sizga ham o'shani maslahat beraman: shu soha orqali non topgan treyderni siz ustoz deb biling. Man o'zi man hozirgi kunlarda bunaqangi shogirdlik dasturlarim juda ham kam. Man yiliga uch marta yoki to'rt marta shogirdlik, ya'ni kurs, o'sha onlayn va offlayn kurslarimni ochib turaman. Hozirda kurslar yopiq, lekin siz ushbu shogirdlik dasturiga qatnashmoqchi bo'lsangiz va hayotingizni o'zi noldan o'zgartirmoqchi bo'lsangiz va yaxshi natijalarga va shaxsiy erkinlik, eng muhimi moliyaviy erkinlikka erishmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoni ostida link qo'yaman, ya'ni Ahmed Karimov uz saytiga kirasiz va qiziqishingizni va ma'lumotingizni yozasiz, ism va familiyangizni qo'ysangiz, sizga menejerlarimiz aloqaga chiqishadi va sizga qachon shogirdlik dasturi ochilishi haqida sizga to'liq ma'lumotni berishadi va oldindan joyingizni bron qilib qo'ysangiz, sizga 30 foizgacha chegirma berilishi mumkin. Hoziroq ushbu video ostidagi havola orqali kiring va ro'yxatdan o'ting, ismingiz, familiyangizni qoldiring, sizga to'liq ma'lumot berishadi. Odam har qanaqasiga o'ziga ishonishi kerak. Agarda o'ziga ishonsa, har qanday sohadan daromad qilib biladi va o'zini yo'lini topib biladi. Agarda o'ziga ishonmasa, bo'ldi, не только. Bo'ldi. Nafaqat trading, boshqa sohalarda ham hech qanaqangi natijaga erisha olmaydi. Agarda sizda ham qanaqandir qo'rquv bo'ladigan bo'lsa, manga bu soha to'g'ri keladimi, yo'qmi, bu sohadan daromad topa yo'qmi deydigan bo'lsangiz, ushbu shogirdlarning natijasini ko'rish. Yana bir shogirdimiz natijasini ko'rib chiqamiz. Bekzod shogirdimiz, ukamiz kelib pro kursimizda hozir ham o'qiyapti. И bilimlarni olgandan keyin bilim bo'lsa, o'zi investitsiya topiladi. Ya'ni hozir prop kompaniyalar bor, ukamiz prop kompaniyani olgan, 5000 dollarlik счёт olgan va 5000 dollarlikka уже savdolarni boshlagan va bugungi mana hozirgacha bo'lgan natijasi 200 dollar daromad qilgan. Ya'ni umumiy hisobda yana 8% topsa, mana shu challengedan o'tadi va challengedan o'tgandan keyin masalan 5000 dollarga savdo qilyaptimi, keling deylik 1000 dollar daromad qilib, 1000 dollardan 800 dollariniki, 800 dollari treyderniki bo'ladi va 20% kompaniyanikini ushlab qoladi. Xo'p, natijalarni ko'rishingiz mumkin. Fikrlaringizni ham aytsangiz, qanaqa o'tdi o'zi kurslar? Kursga keladigan bo'lsak, har doimgidek shedevr. O'zi azaldan shedevr bo'lgan. Mana 200 dollar bugungi sof foyda mana. Bu yerda foyda, zarar yonma-yon yuriydi. Eng muhimi stabilniy daromad. Stabil daromad. Shu narsa eng muhimi. И risk bilan ishlasalar, prop kompaniyadan ham o'tadigan bizani usullarimiz bor. Xudo xohlasa o'tsalar, bunga keyin haqiqiy счёт beradi va haqiqiy счёт larda ham ishlab daromad qilsalar bo'ladi. Sohani o'rganib daromad qilsa bo'lar ekanmi o'zi? Stabil nima deysiz? Sohani o'rganib daromad qilsa bo'ladi, faqat Ahmed Fixda albatta. Gap yo'q. Shedevr, chunki har doim shedevr bo'lgan. Xudo xohlasa bundan keyin ham bo'ladi. Qiyin bo'lmayaptimi? Strategiyalar qanaqa? Strategiyalar zo'r, har doimgidek. Ustoz to'liq tushuntirib beryapti hammasini. Noldan o'rgatildi. O'sha aynan live trade'lar o'zimiz bilan bo'lgan vaqtida o'zimiz ishlatadigan strategiyalar bilan kiryapmizmi yoki qanaqa? Mana birgalikda savdo qildik. Live trade'dan bir qisqacha ayting, qanaqa bo'ladi? Live trade'lar shu o'zimiz hammamiz birgalikda kirib, o'sha hamma bir xil strategiyaga tayanib kirgan holatda live trade bo'ladi. O'shaning bilan birgalikda ustozlar bilan savdo qilamiz. Shunaqa. Ya'ni o'zimiz ham sizga o'rgatadigan strategiya bo'yicha savdo qilamiz. Boshqa qanaqandir nimalar bilan emas, to'g'rimi? Shunday. Bekzod ukamizga ham omad tilaymiz. Omad tilaymiz. Xudo xohlasa mana prop kompaniyalardan o'tgandan keyin natijalarni qo'yib boramiz. Ishingizga omadini bersin, barakasini bersin, savdolarni million dollargacha ham kapitallar boshqarish nasib qilsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Salomat bo'ling, charchamang. Ana endi o'ylaymanki, sizda hech qanaqangi qo'rquv va shubha qolmadi. Endi joyingizni band qilasiz degan umiddaman va albatta bitta narsani aytib o'tay, sizga aslida to'liq ma'lumotni menejerlarimiz beradi. Man komanda yig'moqchiman va komandamga kirmoqchi bo'lsangiz, komanda a'zosi bo'lmoqchi bo'lsangiz va mandan investitsiya olmoqchi bo'lsangiz, ushbu shogirdlik dasturidan keyin 3 oylik natija, 1 yillik, 2 yillik demayman, 3 oylik natijani ko'rsatib berganingizdan keyin men sizga o'zim 1000 dollar, 10 000 dollar, 100 000 dollargacha ham investitsiya kiritaman. Agarda siz treydersiz, men shogirdim bo'lmagansiz, to'g'rimi? 6 oylik natija ko'rsangiz ham men sizga investitsiya kiritaman. Ya'ni siz birinchi navbatda bilimni oling, bilimni olgandan keyin natijani ko'rsating, o'zi sizga investorlar yog'ilib keladi. Siz ushbu komandaga, ushbu communityga va ushbu jamoaga va ana shu atmosferaga kirib hayotingizni noldan o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, yangitdan boshlamoqchi bo'lsangiz va pulingizni 2x dan 3x gacha har 3 oydan 6 oygacha ko'paytirmoqchi bo'lsangiz va zamonaviy kasblar orqali daromad topmoqchi bo'lsangiz, hoziroq joyingizni bron qilishingizni so'rayman. Pastdagi havola orqali ro'yxatdan o'ting, sizlar bilan ko'rishamiz. Xayr, sog' salomat bo'linglar.